Assalomu alaykum aziz do'stlar, katta nova boshladi. Birinchi urushi novasidan kuragi 4 ta chiqib qopti, mana ko'rindi ham shvedlardan. Hozir 300 ming so'm kam 20 million shuni savdosi bo'lib shvedni tag'algan semiz novaslardan. Hozir savdosi 300 ming so'm kam, hozirgi paytda 20 million savdosi. Yoshini kurak ko'rdinglar, shu 4 ta chiqib qopti. Bu ham bir 50, bir 40, bir 45 ta davodi novas, kilosi ham 650 bilan 700 ta davodi novaslardan bo'lsa kerak. Yigirma million 300 ming so'm kam bo'lyapti, sotib hozircha sotilgani yo'q. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla. Shu bugungi videomiz Andijon viloyati Xo'jaobod tumani mol bozoridan bu videomizni katta novoslar narxlarini so'rab o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni podpisa qilishlar so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lsalaring, sizlarga doimiy videolarimiz bo'lib turadi. Bugun hafta kuniga shanba, sanamiz 30 aprel 2022 yil. Telegramdan kanal ochganmiz, chorva narxlari deb asoslarini chiqardi, sotmoqchi bo'lganlar. Nasiblar tashlasalar chiqarib beramiz. Telegramdan topasizlar, bizning profilimiz yoki 93215-0857 ga Telegramga yozsalaring, tashlab bersalaring chiqarib beramiz. Mana bo'lsam boshladik. Yaxshi mollar chiqyapti, sotib olmoqchi bo'lganlar bo'lsa. Navbatda yana ovozimiz ham savdosi 19 million 300 ming so'm bo'lyapti. Kuray, to'rt kuraydan. Yosh ozgina kattaroqdan. Asad tosh bo'lsa, mesni o'zimizni shvedcha chiqishgan ovozlar baqilgan, bu ham 140. 145 dollar chiqadi ovoz. 19 million 300 ming so'm bo'lyapti. Kilosi 600 bilan 650 dollar ovozga o'xshayapti. Sinema 650 ham boradi, o'tadigan ham o'xshayapti. Navbatdagi novosimiz turishiga 17 million, kiloga 33 mingdan bestikka savdosi bo'lgan. Qirg'izistondan kelganda bu ham. Tabrik yo'l chatishgan hozir. Shoh yudirilmaganidan, Qirg'izistondan o'tganidan. Turishiga 17 million. Yoshi ham 2 yoshdan o'tgan, endi baqilgan. Bo'yi ham shu 125 ta chiqadi novos. O'zingiz baqqanmisiz? Navbatdagi novosimiz turishiga 18,5 million savdosi bo'lgan deyildi. Buni ham kurak shunaqa ikkitadan oshiqqanga o'xshayapti. Yoshi kattaroq, uzoqroq yemaganga ham o'xshayapti, yoki uzoqroq turgan. 18,5 million turishiga savdosi bo'lgan. Bo'yi ham 40 ashat oldish qadar novoslardan. Kiloga savdosi bo'lgan. Qaysi kanal bu? Zohid, Zohid o'z deb atasiz. Zohid. Navbatdagi novosimiz 12 million 200 ming so'm savdosi bo'lgan. Endi bu baqiladigan, oz-moz yemaganlardan. Mesni ekan-a? Mesni novoslar. 12 million 200. Neç kilo geliyor diye toraziye koyuyor musunuz? Anağını bilirsin. Tahmin kaça geliyor? 450 kilo geliyor. 450 kilo geliyor. 2 kilo geliyor. Neç 400 kilo geliyor. Özünü alıyor mu abi? Özünü alıyor mu abi? Özünü alıyor. Bir açık oran. Azmaz kaldım tu. Ünek 2. 200. Vermiyor musunuz? Tarozlarimiz sotiladi, 1 tonnadan boshlab 100 tonnagacha bo'lgan tarozlarimiz sotiladi. Qiziqqanlar hozir mana shuni ko'rib turgan nomerlarga aloqa qilib qolasizlar. Shu moldan boshlab 1 tonnaligi, 100 tonnaligi shunaqa ko'rib turgan furagacha bo'lgan tarozlar sotiladi. Moldir shotkalarigacha, agar moldorchiga bo'lsa, shotkalarigacha tanlab beriladi. O'zbekiston bo'ylab xizmatlar bor. Ko'rib turgan nomerlarga aloqa qilib qolasizlar. Hozir bu videoda Andijon viloyati Xo'jaobod tumanini olyapmiz. Xo'jaobod mol bozoridan olyapmiz. Navbatdagi novosimiz hozir ikkitasini savdosi bo'lyapti. 17,5 million. Jubiga savdosi bo'lyapti. Mesni novoslar yoshi 1,5 yosh atrofidagilar. Bo'ylari deyarli bir xil. Yoshlari ham bir xil bo'lsa kerak. Baqiladigan novoslar. Bo'ylari ham shu 1,20, 1,25 atrofida chiqadigan novoslar. 17,5 million. Sotildimi? Yo'q. 17,5 bo'lyapti. 17,5 bo'lyapti. Ikkovi bo'lyapti, sotilgan hozircha.
17 milyon 500 bin so'm. Ana o'zi o'yin chiqaryam. Novoslardan ekan. Haqsh etayyo. Kilo sen shu 300 kilo to'g'ri novoslar bo'lsa kerak. 280 ni oshib o'xshaydi. Navbatda yana ovozimiz 7 million 900 ming so'm savdosi bo'lyapti. Navbat hozir Messining navbati yoshi 1 yosh. Yo'maga. Oshpiring. 1 yoshdan o'tgan. 79 savdosi bo'lyapti. Bu ham o'sha 120 ga agar qancha chiqib qoladi. Taxmin navbatlari. Yuzkan 9-8 milyon savdosi bo'lyapti sotilgan. Vatayan ovozimiz Resin ovozlardan 8,5 milyon savdosi bo'lgan. Yoshi 1 yoshdan o'tgan, 1,5 yoshda tovdagi ovoz, faqladiyon. To'y yoshi 1,20 ga yaqin, 1,20 ta chiqqan ovozlardan. 8,5 milyon savdosi bo'lgan. Bu narsa bu. Hozir bitta qatdan Vatayan ovozimiz 8 milyon 300 ming so'm savdosi bo'lgan shu ovoz Messining yoshi 1 yosh 1 yoshdan o'tgan ovozlardan baqiladigan. Hozirgina tuqqan bo'lib ketdi oyatablanda. Mol ko'p chiqqan bugun, qanday olish qiyin bo'lyapti. O'zini bo'ldi. 83 ga savdosi bo'lgan sotilgan. Bu ham shu 1,20 1,15 bilan 1,20 ta oldin ovoz. Hozir o'tdingmi? Ovozni o'tkazish shu ovoz. O'tkazasiz. Saysan 3 soda sotilgan. Sotilgan yo'q. Ashqollardan bo'lgan 2 oldi. Navbatdagi novoslarimiz, bular ham Messining novoslari, bularda ham sodosi. Jupini 18 donasi 9 dan sodosi bo'lgan. Sotilgan yo'q. Yoshlari shu 1,5 yosh atrofida ozmon oshgan bo'lsa kerak. Messining novoslari hozirgidan o'chiroq, bo'yi 1,20, 1,25, 1,25 atrofida chiqadigan novoslar. 9 dan donasi savdosi bo'lyapti, sotilgan yo'q. Navbatdagi ovozimiz oshin savdosi 11 million 300 ming so'm bo'lyapti, Messining. Ovozlardan baqiladigan Nozim Azimovga. Hozir savdosi 11 million 300 ming bo'lyapti, yana hozir. Bu ham 1,20 atrofi chiqqan ovoz. Yaxshi ovoz ekan bu. Baqiladigan. Rasa baqishga yetdi, janavar. So'rasa ham bo'laveradi.